Motoblog xarid qilaman deb yurganlar uchun tekinga zapchaslar tarqatilmoqda. Qo'limda turgan narsa motoblogda eng asosiy narsasi. Asosiy narsa degani, skorusga urishdan oldin birinchi bo'lib splenani bosasizlar. Har doim mana shu ruchkasi hamda zadniga bosuvchi ruchkalari eng ko'p ketib qoladigan narsalari. Hamma motobloglar shu narsa kasal ekanlar. Chunki mana shu narsa o'zi kamyobligini hisobiga. Endi bu narsa sizga tekinga beriladi. Undan tashqari benzinlarimiz chatoqligini hisobiga tez svichalarga yetib qoladi. Sizga svicha ham tekinga beriladi. Undan tashqari ko'pchilik yo'qotib qo'yadigan mana bunaqa palislari tekinga. Undan tashqari splintroz, gastroz, zavodnoylargacha tekinga beriladi. Hozir sanab o'tgan hamma narsa tekin. Faqatgina agroservis do'koniga kelasiz. O'zingizga yoqqan turdagi motoblogni tanlaysiz. Narxiga 100 so'm ham qo'shilmaydi. Bu sanab o'tgan asosiy ketadigan narsalar bonus sifatida qo'shib beriladi. Nafaqat bu TX motoblogida, boshqa motoblog, hamma motobloglarda eng ko'p ketadigan narsalari mana shu bo'ladi. Spotlar bergan ukam deganlar uchun zavodni orqali yuradigan motoblogida bir kunda eng kamida 5 marta yoki 10 marta zavod qiladigan bo'lsangiz, bu degani 5-10 marta zavodni tortishingiz kerak bo'ladi. Bu degani 3 oy, 4 oyda zavodni buziladigan bo'lsa, siz usta oqtarib yurishingiz kerak. Usta oqtarmaysizda agroservis sizga buni tekinga qo'shib beradi. Pulga xarid qilganingiz yo'q, tekinga xarid qilib olasiz buni. Faqatgina kelasiz, o'zingizga yoqqan turdagi motoblogni tanlaysiz va bonuslarimizni 100% qo'shib beramiz. Shartlari juda ham oddiy. Shu videoga bitta like bosib turib, kommentga kirib omad deb yozib ketishni unutmaysiz. Like bosib kommentga kirib omad deb yozib ketsangiz mana shu ko'rib turgan hamma zapchaslaringiz tekinga beriladi va o'zingizga yoqqan turdagi motoblogni tanlab bemalol olib ketishingiz mumkin. Bonuslaringiz ham xuddi o'shanda qo'shib beriladi. Xo'p, bugun sizlarga akalar yangi turdagi TX motobloglarimizni tanishtirib o'tmoqchimiz. Eng sifatlisi va eng zo'ridan bo'lsin ukam deganlar uchun har doim TX motobloglarini maslahat beramiz. Chunki TX motobloglari sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham juda ham baquvvat bo'lgan motobloglar hisoblanadi va motobloglar ichida eng zo'rlari bu TX motobloglari bo'ladi. Keyin ko'pchilik uyiga so'raydi, 5-10 sotiy yoki 1 gektargacha ham joyim bor, ham qandoq bo'ladi deganlar uchun har doim TX motoblog bo'ladi. Chunki uy uchun, xo'jalik uchun va mana bunaqa katta kichik parsellar tortish uchun TX motobloglar juda ham sizga zo'r xizmat qilib beradi. Narxi ham juda ham hamyonbop narxlarda. 7-6 kishilik 170 motorli model ekanlar, ko'rishlar uchun mana yoqilg'i turlari benzin baklari ekanlar, 3 litrli soatiga 600-700 grammdan benzin rasxod qiladi. Benzin tanlaydimi ukam deganlar uchun benzin tanlamaydi. Prostoy benzin qo'yadigan bo'lsangiz, svichasi ketib qoladiz. Biz sizga tekinga svicha ham qo'shib beramiz, shuni unutmaysiz. Xo'p, g'o'zdiqlari maslinni 50-60 gram moy quyib bo'lsa sizga uzoq umr xizmat qiladi. Motobloglarni boshida aytib o'tganimda eng ko'p ishlaydigan joyi bu gazni ham hisoblanadi. Chunki gazni bosib oboratini tezlashtirib pastlaytirish uchun. Masalan 3 oy, 4 oy yoki 1 yilda mana shu gastroz ketib qoladigan bo'lsa biz sizga buni tekinga qo'shib beramiz. Bu zapchaslari juda ham kamyob va ko'p joylarda topilmay qolishi mumkin. Shuni hisobiga biz sizga tekinga bu zapchaslarni ham qo'shib beryapmiz. Xullas, TX motoblogimizni komplektdagi zavodsko 3 qatordan 6 qator frezalari chiqarib va orqada tormizlari hamda 1 yildan garantiyalargacha yozib beramiz. Kimga shunaqa original TX motobloglar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastida nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol agroservis do'koniga kelib xarid qilishingiz mumkin hamda shu videoni ko'rib bitta like bosib, kommentga kirib omad deb yozib qo'yganingiz uchun mana shu eng ko'p ketib qoladigan zapchaslari sizga tekinga berib olinadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Narxi 4 million so'm, komplekt 3 qatordan 6 qator frezalargacha bor.